Haiger brendi. Bu dunyodagi eng mashhur brendlardan hisoblanib, Germaniyada 1955-yilda Hermann Haiger va uning aka ukalari tomonidan Hermann Group kompaniyasi tashkil topadi va dunyodagi eng mashhur kompaniyalardan biriga aylanadi. Hozirda ushbu mahsulotlarimiz eng sifatli немецкий texnologiya asosida ishlab chiqarilgan, sanoatda, uyda ishlatishda eng qulay elektro оборудование lar hisoblanadi. Undan tashqari avtomatlarimiz bor. Bemalol sanoat korxonalarida, sexlarimizda, uy sharoitlarida ishlatsa bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimizda bemalol har xil turdagi avtomatlarimiz bor. Bemalol murojaat qilasizlar.